Assalomu alaykum, aka ukalar, opa singillarimiz. Bizani Telegram, YouTube va Instagram orqali kuzatib boradigan aka ukalarimiz, yangi partiya mollarimiz kelgan. G'unajinlarni удар laridan bo'g'oz, bo'g'oz jonivor, bo'g'oz angus, bo'g'oz angus, почти hammasi bo'g'oz, bo'g'oz, bo'g'oz. Bu ham bo'g'oz, yelin sop kelgan. Bitta qisirimiz bor, bu ham, bular ham bo'g'oz. Aka ukalar, assortiment juda katta. Yangi partiya hozirgina kirib keldi mollarimiz. Bu yerda ham bo'g'ozlar uchta, mana gibrid, shved bo'g'oz. Xo'p, черный пёстр buqamiz, немецкий порода buqa. Buqalarni вообще удар laridan kelgan. Bu yerda ham ikkita bo'g'ozimiz bor. Mana, aka ukalar, mana bu gibrid buqa. Nima deyapti, aka ukalar? Mana jonivor zo'ridan, angus buqani удар idan mana. Xo'p, gibridni yana bittasi bor, mana. Gibrid buqamizni oq boshda. Sementalga немецкий порода. Mana jonivor. Xo'p, Qirg'iziston shvedi bitta, bitta вообще удар idan. Toychog'idan kelgan, mana arqa коробка lar dahshat. Oyoqlari вообще dahshat. Xo'p, aka ukalar, shu mollarimiz kelgan, bemalol ertaga kelaversalaringiz bo'ladi, xudo xohlasa. Mana adres: Shayxoncha fuqarolar yig'ini, Tutixo'sh qishlog'i, Shamshodbekning mini fermalaridan. Mana.